qolmaydi, qarsagilar. 8-martda odam oilamizdagi eng kerakli bo'lgan narsani sovg'a qildilar. Ya'ni hammomga eshik qo'yib berdilar. Onasi qara. Zo'rmi? Yaxshimi? Desalar onam, adasi yaxshi bo'pti. Bu eshikni tanib turibman. Eshik shu hojatxonada turganini yaxshimidi deyman deb. Onam juda ham hazilkash ayollar. Ertalab uyqudan uyg'onib ko'rgan qo'rqinchli tushimni gapirib berdim. Onam yarim soat eshitib o'tirdilar. Ona bu tushi ta'biri nima desam, baraman senga bashoratchimanmi? Men senga folbinmanmi? Ey bolam aytgancha men kecha bitta qizni ko'rdim bozorda. Voy shunaqa chaqqon, oyoq qo'llari yengil, oq qanti, ro'zg'or bob. Uni ustiga mis sestra belaga indamay tushar ekan. Men hayron qoldim. Meni yarim soatlik tushimni bashorat qilib bera olmagan onam bir minut ko'rgan qizlarni shunaqa bashorat qilib berdilar. Mayli, tez-tez yurganlaridan, qadamlari yengilligidan uni chaqqonligini, bozorda savdolashganidan uni ro'zg'or bobligini bilsa bo'lar. Lekin qizi shu venaga tushini qattan bildilar. Mani shu narsa o'ylantiradi. Onam bilib-bilmay shunaqa bashorat qilib qo'yadilar, o'zingiz ham hayron qolasiz. Yaqinda yarim kechasi keldim. San dedilar, diskotekada yuribsan. Bitta qiz yo'q. Ikkita qiz bilan diskotekada yuribsan. Diskotekani bilaman. Qorong'i joy, sveta muzikalar, dikish muzikalar. Sen o'sha yerda qizlar bilan o'ynab yuribsan sen. Uyni o'ylamaysan. Senga shunaqa hayot yoqadi, muzikalar yoqadi, o'yin kulgular yoqadi. Desalar, yon tomondagi xonada odam ovozlari eshitildi. Voy! Bo'ldi qil. Sen tarbiya qilsammi yo diskotekani reklama qilsammi? Meni ham ketkim kelib qoldi. Adam meni har doim qo'llab-quvvatlaydi. Yaqinda haqiqatda diskotekadaman, onam eshitmasinlar. Yaqinda diskotekada bitta qiz bola bilan o'ynab tursam. Adam telefon qilib qoldilar. Alo. Alo, o'g'lim. Labiyadu. A, ne hansira bo'lsa? Ovdaman, ovda. Oh, ovdamisan? Nima tutding? Oh, ada, bitta tilla baliq tutdim. Oh, malades ota o'g'il. Ey, ushbu niyatingni qilmagungacha qo'yib yuborma. Adam qo'llab-quvvatlaydi.